Bismillahirrohmanirrohim. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizga o'qib beradigan she'rimiz "Bizni sevib qolasiz". Maktab direktoriga bitiruvchilar she'ri. Maktabga rahbar bo'lish oson ishmas, bilamiz. Shuning uchun direktorni dildan hurmat qilamiz. U maktabning qon tomiri, urib turgan yuragi. Usiz o'quvchilarning hech kimga yo'q keragi. Rahbar opa, sevib-sevib sizga rahmat aytamiz. Balki biz ham maktabga opay bo'lib qaytamiz. Xohlasangiz, завуч qilib yoningizga olarsiz. Ko'nglingizdek ishlab bersak, bizni sevib qolarsiz. Inshaalloh, inshaalloh. Ko'nglingizdek ishlab bersak, bizni sevib qolarsiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.